3 стакана вам понадобится. Рецепт блинов 3 стакана. Мы их называем 3 стакана. O'sha mashhur internetni portlatgan 3 stakan bilinchik. Hamma ko'rganu, lekin tayyorlab ko'rmagan. Bu aniq. Shu paytgacha men ham bir marta ham tayyorlab ko'rmagan ekanman. Men ham tayyorlab ko'rishga qaror qildim. O'xshadimi yo'qmi? Kommentariyada yozasiz. Stakan hammani ham uyda topilavermaydi deb kosada tayyorladim. Bunga nima deysiz? 2 dona tuxum, yarim choy qoshiq tuz, 1,5 osh qoshiq shakar. 3 ta bir xil kosada 1 kosa sut, 1 kosa suv, 1 kosa vishi sort o't, yarim choy qoshiq ichimlik sodasi. Yaxshilab aralashtirib, yarim cho'mich yog'i solib, yaxshilab aralashtiramiz va xona haroratiga 10 daqiqaga qoldiramiz. Xamiriga yarim cho'mich yog' solganinglar uchun tovoni yog'lamasdan pishirsanglar ham bo'ladi. Birinchi yog'lab olsanglar, qolganiga ham yetadi. Bilinchiklar yo'qagina ser teshik chiqishini sirini bilasizmi? Bu sirri ham tezda aytib ketaman. Tovamizni yaxshilab qizigan bo'lish kerak. Xamiringlar 10 daqiqa xona haroratida yaxshilab tingan bo'lish kerak. Bilinchiklarning yo'qagina bo'lish siri xamiringlar suyuqroq va bunda ham tova yaxshilab qizigan bo'lishi kerak. Yurechani qizartirib, hech bilinchiga o'xshamaydigan tanishingizga jo'natib qo'ying.